Erkin Vohidov, O'zbekiston she'ri. Vodiylarni yayov kezganda, bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'im, o'par edim vatan tuprog'im. Odamlardan tinglab hikoya, o'sar edi shoirda g'oya. Daryolardan kuylab o'tardim, ertaklarga quloq tutardim, hammasini tinglardim, ammo o'xshashni topmasdim aslo. O'xshash yo'q bu go'zal bo'ston, dostonlarda bitgan guliston, O'zbekiston deya atalur, uni sevib el tilga olur. Chiroylidir go'yo yosh kelin, ikki daryo yuvar kokilin. Qorli tog'lar turar boshida, gul vodiylar yashnar qoshida. Chor atrofga yoyganda gilam, aslo yo'qdir bundayin ko'klam. Tog'lardagi qip-qizil lola, go'yo bo'lib yoqut piyola, buloqlardan uzatadi suv, el ko'zidan qochadi uyqu. Dalalarda boshlanadi ish, boshlanadi ijod va turmush. Kundan kunga o'sadi paxta, barg chiqadi har bir daraxtda. Olmazorlar gulin to'kadi, meva bog'lab shoxin bukadi. Shaharlarda ishga chiqib el odam bilan to'lar tekstil. Hammasini bir istagi bor, hammasi ham xursand, baxtiyor. Bu o'lkada har narsa bordir, ko'rmaganlar doim xumordir. Amu bilan sirdan suv ichgan, Zarafshonni loylatib kechgan chavandozlar bordir bu elda. Bahor chog'i pishqirgan selda, arg'umoqlar qo'shig'i bordir, bu shundayin ajib diyordir. Dalasida o'smas tikonlar, cho'llarida chopmas ilonlar. Qush uchganda kuymas qanoti, odam o'tsa qurimas soati. Chanqov bosmas yo'lovchi o'lmas, chanqov qolib yo'lovchi o'lmas. Har burchakda bosh kesar bo'lmas, kulbalarni kelib bosmas qum, go'daklarni yutmas och o'lim. Odamga baxt va tole yordir, bu shundayin ajib diyordir. Bunda bulbul kitob o'qiydi, bunda qurtlar ipak to'qiydi, bunda ari keltiradi bol, bunda qushlar topadi iqbol. Bunda qorning taglarida qish, bahor uchun so'ylaydi olqish. Bir o'lkaga husnga boydir, uning eng zo'r ko'zgusi oydir. Bir parcha o't bo'lib bunda kun, paxtasiga ishlaydi har kun. Botirlari kanal qazadi, shoirlari g'azal yozadi, kuychilari o'qiydi yalla, juvonlari aytadi alla. Pazandasi yopadi shirmon, qarilari kutadi mehmon, bu shundayin ajib diyordir. Buning qiziq hikmati bordir, har go'shada suyangan tog'i, Gurjistonda sevgan o'rtog'i, unga husn va iftixordir. Uzoq sharqda qo'shini bordir, shuning uchun tinchdir bu ko'ngil, shuning uchun osoyishdir bu. Shuning uchun samonda yotmas, shuning uchun sovuqda qotmas. Yovlariga osmon tutundir, shuning uchun bag'ri butundir, shuning uchun yopinmagay xas, shuning uchun kiyinar atlas. Shunday o'lka doim bor bo'lsin, shunday o'lka elga yor bo'lsin, omon bo'lsin og'aynilari, omon bo'lsin do'stlarning bari, doim bo'lsin davlati omon, shunday bo'lsin bu butun jahon. Shoftog'izor bog'larni ko'rdim, gul ko'kargan tog'larni ko'rdim, mehr qo'yib o'pgan sari oppoq bo'ldi bu aziz tuproq. Vodiylarni yayov kezganda, bir ajib his bor edi menda.